Ba'zi ayollarni pozitsiyasiga nisbatan manda bitta ajoyib savol tug'ildi. Kommentariyada o'z fikringlarni yozishinglar mumkin. Mana bunaqa. Man erkak kishi ayolning, o'zini ayolining hamma muammosini hal qilish tarafdoriman. Menga shu model juda ham mos. Но ba'zi ayollar bu modelni qabul qiladi haqiqatdan ham, да, haqiqatdan ham mani hamma pulim berish kerak, mani qorin to'yg'izish kerak, uyimni qilib berish kerak, hamma narsamni qilib berish kerak, mani himoya qilish kerak, muammoimni hal qilish kerak. Okey, 100% muammoimni hal qilish kerak, lekin man uni xohlasam gapiga quloq solaman, xohlasam solmayman gapiga quloq. Ya'ni erkak kishi 100% hamma muammoni, hamma narsani qilish kerak, u xohlaganda qiladi, xohlaganda qilmaydi. Bu yerda bitta podkastda zo'r fikr eshitdim shu haqda. Tasavvur qil deydi, san bitta moshinani oldingda, BMWni, uni hamma muammosini hal qilasan, radar kelsa to'laysan, moshinani мойка ga olib borasan, qisqasi qaraysan, parvarishlaysan, lekin u moshina kechasi xohlagan joyiga xohlaganda ketaveradi. Unaqa moshinani nima keragi bor? Endi bu o'xshatish o'z aslini olganda, lekin просто fikrlab ko'ringlar, qanday qilib man 100% mas'uliyatimga nimanidir ola olaman u narsaga 100% egalik qilmasdan. Faqatgina 100% egalik qilgan narsamgina mani 100 foizli mas'uliyatim ostida bo'ladi va man unga 100% hamma narsasini qilib bera olaman, xolos. Fikringlarni bilmoqchiman, izohlarga yozing.